Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrdonlar, xayrli kun hammaga. Tinch omonmisizlar, charchamay ishlayapsizlar, ishda yurganlar. Dam olib turganlar, mana Xudo xohlasa Latviyadamiz. Ba'ziga keldik, урожай da qaranglar, mana урожай larni. Oh, bozorni qarang, bozor. Hamma joy mana bozorcha. Gostinitsani orqasi bozor bo'lib ketibdi mana. Gilos, gilos, qulupnoy. Narsalar. Nechi pul ekan? 6 yevro. Kilogrammda 6 yevro. Полкило. Полкило дайте, пожалуйста. Mana giloslar qaranglar. Вкусно, да? Ну, покупим, попробуем, ладно. Ну, виднеет, вкусно, наверное. Одинаковые, да? Все, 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 все. Bu qaranglar, урожай bozor qaranglar. Oh, mana Latviya bozorchi. Tinch omon bo'linglar, hammaning omad, sog' salomat bo'linglar. Dam olyapmiz. Bir ikki kunda yana Xudo xohlasa ishga chiqib ketamiz. Hammalarga omad, o'tgan vaqtlaringga rozi bo'linglar, sog' salomat bo'linglar hammalar. Omon bo'linglar.